Aqoid ilmining nomlari. Aqoid ilmi o'z tarixining turli bosqichlarida sharoit va tushunchalardan kelib chiqib, bir necha nomlar bilan atalgan. Dastlabki vaqtda islomiy ilmlarning barchasi bitta islom nomi ostida edi. Keyinroq undan har xil ilmlar o'ziga xos nom bilan ajralib chiqa boshladi. Aqoid ilmi ham o'zining oxirgi nomida barqaror bo'lguncha bir necha ismlarni almashtirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning davrlarida ilmning har qanday yo'nalishi islom bayrog'i ostida tarqatilar edi. Chunki ilmni olinadigan manba ham aynan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'zlari bo'lganlar. Shuning uchun u zoti muborakotning davrlarida ilmdan har xil yo'nalishlarga, masalan, aqoid, fiqh, tafsir, ruhiy tarbiya yoki hadis ilmiga tegishli bo'lgan ilmlar, Qur'oni Karimga tegishli bo'lgan tajvid ilmlari va hokazolar alohida nom ostida tarqamagan. Keyinchalik esa mana shu har bir ilmning yo'nalishi alohida nom ostida tarqalishi joriy bo'lib ketdi. Bu ham shart-sharoit taqozosidan kelib chiqqan natija bo'ldi. Buni ham albatta o'ziga yarasha foydalari bo'ldi. Chunki bir inson shariat ilmlarining hamma sohalarida bir xil ilmga ma'rifatga ega bo'lishi o'ta mushkul bir holat. Shuning uchun fanlar ajratildi, alohida nomlar bilan ataldi va mana shu fanlarning mutaxassislari yetishib chiqdi. Aynan shu yo'nalish bo'yicha yetuk mutaxassis bo'ldilar. Boshqa yo'nalishlar bo'yicha yetuk mutaxassislik nomini olmagan bo'lsalar ham aynan o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha haqiqatda tan olingan, hamma ergashadigan, e'tirof etadigan buyuk allomalarga aylandilar. Aqida ilmi ham demak, ana shu davrlar o'tishlik jarayonida oxirgi nomida barqaror bo'lishi uchun bir necha nomlar bilan atalgan. Quyida esa ana shunday nomlarni ba'zilarini hukmingizga havola qilamiz. Al-Fiqhul Akbar. Aqoid ilmiga Al-Fiqhul Akbar nomini bergan kishi Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhidirlar. U kishi aqoid bo'yicha bir kitob imlo qilib, uni Al-Fiqhul Akbar deb nomlaganlar. Bu kitob chop qilingan Hanafiylar va boshqalar tomonidan o'rganiladi. Aslida fiqh so'zi bir narsani nozik joylarigacha aniq va to'liq fahmlashni anglatadi. Namoz, roza, oldi-sotdi, boshqa muomalalar kabi amaliy shar'iy hukmlarni aniq va to'liq o'rganuvchi ilm fiqh ilmi deb aytiladi. Shar'iy aqidaviy ahkomlarni aniq va to'liq o'rganuvchi ilmga esa al-fiqhul akbar, katta fiqh deyiladi. Chunki bu ilm bo'lmasa, uni tushunib yetilmasa, qilgan amallar ham muroddagidek bo'lmaydi. Shuning uchun ham amaliy fiqh, kichik fiqh, aqidaviy fiqh esa katta fiqh hisoblanadi, deydilar muallif. Demak, azizlar, shu joyda qilgan amallar ham muroddagidek bo'lmaydi deganda katta bir gap bor. Buyuk vatandoshimiz aqida ilmi bo'yicha juda ham mashhur bo'lgan, ruhiy tarbiya bo'yicha yetuk pir murshid bo'lgan zotlardan biri sofi Allayor buvamiz aytadilarki, aqida bilmagan shaytona eldir, agar ming yil amal deb qilsa yeldir, dedilar. Tasavvur qiling, aqida bilmagan shaytona el bo'lar ekan. Aqidasi yo'q insonning qilayotgan amallari, o'qiyotgan namozi, tutayotgan ro'zasi, ado etayotgan haj ibodatlari, moliyaviy ibodatlari bo'lmas zakotlari yoki boshqa hamma xayrli ishlari ham aqidasi durust bo'lmaganligi tufayli yel kabi uchib ketaveradi. O'z egasiga, sohibiga foyda keltira olmaydi. Demak, qilayotgan ishlarimiz, amaliyotimiz o'zimizga ikki dunyoda foyda keltiradigan amaliyot bo'lishi uchun avvalo mana shu amallarimiz to'g'risidagi e'tiqodimizni to'g'rilab olishimiz kerak ekan. Shuning uchun buni Imom Azam rahmatullohalik al-fiqhul akbar, katta fiqh deb atadilar. Insonning katta fiqhi qalbida mustahkam joy olmagunigacha kichik fiqh bo'lmish amaliyotlar foyda bermay qoladi. Sofolar bo'lmiz aytganlardek, bir yil, ikki yil emas, balki ming yil amal deb qilsa ham yildir, dedilar. Odatda inson hozirgi kunda ming yil umr kechirmaydi. Avvallari payg'ambarlar davrlarida bo'lgan. Lekin hozirgi kunda ming yil umr kechirish mumkin emas.
Demak, ming yil mabodo ibodat deb amal qilsa ham, uning barcha amallari xuddi osmonga havoga uchib ketganidek befoyda bo'lib qolar ekan. Chunki asl o'zak bo'lmiş aqida ilmi unda mustahkam qaror topmagan, ana shuning salbiy natijasi o'laroq boshqa amallari ham foyda bermay qoladi. Ilmi kalom bu ism aqoidning eng mashhur ismi bo'lib, u o'zidan oldingi ism al-fiqhul akbar ismi bilan bir asrda, ya'ni 2-chi hijriy asrda zohir bo'lgani ko'rinadi. Chunki bu ism Imom Abu Hanifa, Imom Malik, Imom Shofi'i va boshqalardan rivoyat qilingan. Ular o'z ijtihodlarida ilmi kalom va mutakallimlarga tegishli hukmlar haqida bahs yuritganlar. Ilmi kalom ismining ishlatilishi e'tiqodiy bahslarning eng mashhuri, bahs qiluvchilar o'rtasida eng ko'p nizolarga sabab bo'lgani va ixtiloflar keltirib chiqargani Allohning kalomi haqidagi masala shu ilmda o'rganilganidandir. Ilmi usuliddin bu islom shariati va dinidan olingan e'tiqodiy hukmlarni bahs qiluvchi ilm deganidir. Chunki bu ilm asl bo'lib, boshqa diniy ilmlar unga ergashadi. Demak, yana bu yerda muallif rahmatullohi alayhi ta'kidlab o'tayaptilarki, chunki bu ilm asl deyilyapti. Boshqa ilmlarning hammasi bunga ergashadi. Go'yoki insonning jismu jasadida qalb aslini ifoda etadi. Boshqa barcha a'zolar qalbga ergashadi. Agar qalb musaffo bo'lsa, undan chiqayotgan buyruqlar ham musaffo bo'ladi. A'zolar ham shunga itoat etadi-da, butun jismu jasad, butun vujud borliq Alloh taoloning amriga muvofiq harakatlanadigan bo'ladi. Agar boshqaruvchi bo'lmiş qalb fasod bo'lsa, buzilgan bo'lsa, butun jismu jasad ham buzilgan qalbning buyruqlariga itoat etadi va butun vujud borliq Alloh taoloning amriga qarama-qarshi harakatlarni sodir etadi. Xuddi shu ma'noda biz ham o'zimizni dinimizni o'rganar ekanmiz, birinchi bo'lib aqoid ilmini o'rganishimiz qanchalik lozim va zarur ekanligini tushunishimiz kerak. Zotan qolgan barcha ilmlar aqida ilmiga tobidirlar. Bu nom ham 2-chi hijriy asrda chiqqan bo'lib, Alloh taoloning uning asli sobit turadir. Shohlari esa osmonlarda oyati asosida shar'iy hukmlari asllarga va farqlarga taqsim qilinganidan keyin kelib chiqqan. Asl va farq degani asl daraxtning asli tanasi bo'lsa, farq degani uning shaxobchalari, shoxlari, yaproqlari degan ma'noda bo'ladi. Demak, aqida ilmi daraxtning o'zagi, ildizi bilan birgalikda baquvvat tanasi va qolgan ilmlar yo'nalishlar esa uning shoxlari, mevalari, yaproqlari bo'lar ekan. Bu ismni birinchi bo'lib ishlatgan shaxs Imom Abul Hasan al-Ash'aridir. U kishi o'z kitobini Al-Ibana fil Usuliddiyana deb nomlagan. Keyin esa Abdul Qodir al-Bag'dodiy al-Ash'ari Usuliddin kitobini yozgan. Ilmu tawhid. Aslida tawhid faqat ilohiy sifatlardan biri bo'libgina qolmay, balki barcha sifatlarni jamlovchi Allohga loyiq bo'lgan va Allohning zotida undan o'zgaga loyiq bo'lmagan hamma narsalarni bayon qiluvchi narsadir. U islom millatining shioridir. Islom u bilan tanilgan va boshqa dinlardan imtiyozli bo'lgan. Zaruriy aqidalarning bu nom bilan atalishi Allohning vahdoniyati bu haqidagi bahslarning eng mashhuri va eng sharaflisi bo'lgani uchundir. Bu ism 10-chi hijriy asrdan keyin keng tarqaldi. Misol uchun Shayx Muhammad Abduh Risalatut Tawhidni ta'lif qildi. Mashhur tafsirchi Al-Qosimiy Dalailut Tawhidni yozdi. Ilmul Aqoid bu o'zidan oldingi ismlardan keyinroq 4-chi hijriy asrda paydo bo'lgan aqoid falsafa bilan ayniqsa naqli aqidalar aqlilari bilan aralashib ketganidan so'ng
salafi solihning xolis aqidasini keyingilarning falsafa aralashgan aqliy ta'villarga kirishgan aqidasidan ajratish uchun ushbu ismni ishlatishga hojat tushgan. Demak, ilmul aqoid Yunon falsafasi, Rim falsafasi va yana qandaydir fors falsafalari bilan aralashib ketgan har xil ta'villar bilan qorishib ketgan fikrlar, g'oyalardan sof islom aqidasini ajratib olinishi uchun aqoid deb nomlangan ekan va nomiga yarasha haqiqiy sof islomiy e'tiqodiy masalalarni yorituvchi ismga, ilmga, yo'nalishga aylandi.